Assalomu alaykum Chorva Baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Akalar, sotiladigan molimiz bor bitta. Bugun sanamizni eslatib o'tamiz. 14-yanvar 2023-yil hafta kuniga bugun yakshanba bo'ldi. Akalar, xudo xolasi ishni boshladik mana. Birinchi molimiz keldi. 3-4 litr suti bor, 2 oylik qornida gumoni bor. Puli 7 million 200 ming so'm. Kami bor. Agar qornida qochgan bo'lsa, uchinchisiga endi bo'g'oz. Yuvoshliklari, molni hamma yo'g'i joyida. Mana o'ta chiroyli mol bitta xo'jalikka, lekin hozir mana yelilari suti bor. 7 million 200 ming so'm akalar, kami bor. Ozmoz o'tib beramiz, kelishtirib yo'lida qilib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveramiz. Nomerimiz ashashi 90li 200 205 21 28 nomeriga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Molda nihoyatda chiroyligi, agar qochib qolgan bo'lsa, endi 2 oylik to'g'risi doktor bilmaydi. Tekshirtiraylik desa, endi 2 oy bo'pti qo'yib qo'yganiga, endi doktor bilmaydi buni. Yo bo'g'oz yoki qisir, lekin mol ixchamgina bitta xo'jalikka nihoyatda zo'r mol. Mana ko'zlari, kallalari nihoyatda chiroyli. Xudo xolasa mollarni endi zo'rlarini chiqarishni boshlaymiz. Endi hozir bitta kelib qoladi. Endi har xil mol chiqarmaymiz, chunki mana yuvoshliklari ham o'ta yuvosh. Molni bemalol o'tirib olib sog'orasizlar mana. Stolcha qo'yib olib, teshiklarni ham to'ralasi ham zo'r. Mol nihoyatda chiroyli mol mana. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa ulgurmaganlarga yana mollarimiz keladi yo'lda. Mana ozgina dam oldik. Ko'pchilik telefon qilib, aka mol chiqarmayapsiz dedi. Xudo xolasa mollarni zo'rlarini endi olib kelamiz, kuchliklari. Bu molni to'g'risi o'ta chiroyli ekan, shuning uchun ham olib sizlarga ilinyapmiz. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kallalari lekin o'ta chiroyli ekan. Molni hamma yo'g'i zo'r. Xudo xolasa olgan odam mazza qiladi. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.